Hammaga assalomu alaykum. Hozirgi vaqtda blokirovkaga qarshi tormoz tizimi deyarli barcha zamonaviy avtomobillarda qo'llaniladi. Ushbu tizim bunday baxtsiz hodisalarni oldini oladi. Bu yerda siz tormoz bosganingizda rul boshqaruvini yo'qotasiz. ABS bilan siz mashinani to'g'ri boshqara olasiz va u tormoz masofasini ham qisqartira oladi. ABS nima? Qanday qilib u tormoz tufayli baxtsiz hodisalarni oldini olishga qodir? Savollarni ushbu videoda ko'rib chiqamiz. ABS'ni to'g'ri tushunish uchun biz birinchi navbatda boshqaruv va tormozlash tamoyillarini tushunishimiz kerak. Tormoz pedalini bosganingizda g'ildirak disklaridagi tormoz prokladkalari ishga tushadi va disklarga bosadi. Bu g'ildiraklarning aylanishini to'xtatadi. G'ildiraklar to'xtaganda bu yo'l va g'ildiraklar o'rtasida sirpanishni keltirib chiqaradi. Ishqalanish tufayli avtomobil to'xtaydi. Keling, boshqaruv tizimini tushunaylik. Butun boshqaruv mexanizmi unga bog'liq. G'ildiraklarning aylanishining oddiy prinsipi. G'ildiraklar har doim yo'lda sirpanib ketmaslikka harakat qiladi. G'ildirakning yer bilan tutashgan qismi tezligi 0 bo'ladi. G'ildiraklar ikki xil xarakterga ega. Ular o'z o'qi bo'ylab aylanadi, shuningdek, ular avtomobil yo'nalish bo'ylab harakatlanadilar. Ushbu ikki turdagi harakat tufayli ular ikki xil tezlikka ega: ilgarilanma va aylanma. Ushbu oddiy prinsipni yodda tuting va siz boshqaruv mexanizmini juda oson tushunasiz. Avtomobil sirpanib ketmasligi uchun 4 ta g'ildirak har doimo aylanib turish kerak. Oldingi g'ildiraklarni aylantirganingizda mashinangiz aylanadi. Keling, buni ko'rib chiqaylik. Faraz qiling, bunda g'ildiraklarni aylantirgandan keyin ham mashina to'g'ridan-to'g'ri harakat qiladi. Bunday holda aylanma tezligi ko'rsatilgandek moyil bo'ladi. Ammo ilgarilanma tezlik to'g'riga yo'nalib qoladi. Shuning uchun agar siz bu ikki tezlikni qo'shsangiz, natijaviy tezlik 0 ga teng bo'lmaydi. Bu mashinaning sirpanib ketishiga olib keladi. Bunga yo'l qo'ymaslikning yagona yo'li ilgarilanma tezlikni ham moyil qilishdir. Bu butun mashina ko'rsatilgandek burilish qilgandagina mumkin. Avtomobil ko'rsatilgan lahzali markazga burilish qilganda barcha 4 g'ildiraklar dumalab holatini saqlashi mumkin. Ushbu suratdan siz tezlikni aniq ko'rishingiz mumkin. Barcha 4 g'ildirakning yerga tutashgan nuqtasida tezligi 0 ga aylanadi. Endi tormozlash vaqtidagi boshqaruv mexanizmini tahlil qilaylik. Tormoz prokladkalari yoqilganligi sababli g'ildiraklar aylanishni to'xtatadi. Aylanish tezligi umuman bo'lmaydi. Bunday holda avtomobilni burish kerak emas, chunki bu oddiy tormozlanish holatiga aylandi. Avtomobil endi haydovchining rol boshqaruvini o'zgartirishiga munosabat bildirmaydi va to'g'ri chiziqda siljiydi. Bu esa avariyaga olib kelishi mumkin. Rulda boshqaruvni yo'qotishdan tashqari ABS bo'lmagan avtomobillar yana bir katta muammoga duch kelishadi. Ishqalanish darajasi har xil bo'lgan sirtlarda tormozlash. Chap va o'ng g'ildiraklar turli ishqalanish sirtlarda bo'lganda, tormozlarni qo'llash g'ildiraklarda hosil bo'ladigan turli ishqalanish kuchlarini hosil qiladi. Bu moment ishlab chiqaradi va mashina boshqarib bo'lmaydigan aylanishga o'tadi. Keling, ABS bu muammolarni qanday hal qilishini ko'rib chiqaylik. Bloklanishga qarshi tormoz tizimi juda oddiy. ABS tizimi barcha g'ildiraklarga biriktirilgan tezlik sensorlarini o'z ichiga oladi. Datchiklar g'ildirakning qulflanishini aniqlaganda, modulyator birligi ushbu g'ildirakdagi tormoz padini qisman bo'shatadi. Shunday qilib, tormozlash paytida g'ildiraklarning vaqti bilan aylanishiga ruxsat beradi. Siz darhol ta'sirini ko'rishingiz mumkin. Rulda bu intervalgacha g'ildirak aylanishi. Bu yerda g'ildiraklar aylanishi tezligi komponentga ega bo'ladi. Bu albatta rul boshqaruvining ishlashiga imkon beradi va haydovchi tormoz paytida ham avtomobilni boshqara oladi. Hurmatli do'stlar, kanalimiz rivojlanishi, unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingizni va videoga like tugmachasini bosishingizni so'raymiz. Bu siz uchun ajratilgan 1 soniya vaqt xolos, biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyat.